simkanı bak da ister mi? Nasıl bu haus kanaka jarayon boldu bizlere? Hazır suvlardı, boyaqlar tayyorlab aldım. Klasik rasm çizish uchun. Ha, demek rasmning ham turlari bor. Ya, albatta. Suvni ustida chizish bor. Bu birinchi kelgan odam chizadi. Xohlagan boyoqlaridan foydalanib ko'rsatib turamiz. Bularni chizishuradi bu. Oddiygina mahorat darsi uchun. Bu ustani ishi nozik ishlar qilganda, gullar chizilganda alohida boyoqlar tayyorlanadi. Misol uchun o'sha boyoqlarni oldindan tayyorlab oldik. Bu boyoqlar maxsus o'sha turpoq, suv, o'tlar bilan birga tayyorlab, bu oldindan qo'l bilan ezib tayyorlanadi. Bir necha oy saqlanib, o'zini tartiblari bilan saqlanagandan keyin, tayyor bo'lgandan keyin ishlatiladi. Boyoqlarimizni o'zingizmi? Boyoqlarni o'zimiz ham tayyorlaymiz, ham tayyorini ham olamiz. Oldin ota-bobolarimiz o'zlari mana shular tayyorlab, oddiygina turpoqdan, mana oddiygina navdadan, ot tiqilidan mana shu asboblarni tayyorlab olishgan. Boyoqlarni tayyorlash mavsumga ham bog'liqmi? Albatta, bog'liq bo'lishi kerak. O'zim biolog bo'lganim uchun bilaman, biologiya tuproqshunosi fakultetida o'qiganman. Har bittaligisini o'zini darajalari bor, qanaqa, qancha miqdorda. Shuning uchun bular albatta ta'sir qiladi, o'ylayman mana shunaqa. Lekin bizda hali bu uchun o'rganilmagan. Bu endi biz uchun hali yangi narsa. Besh yil mobaynida insoniy qadriyatlarni o'rganish markazini boshqardim va mana shu markazda insonni qanaqa qilib komil inson qilish, qaysi usullarni qo'llash kerak, insonning ongiga qanaqa ta'sir qilish mumkin, uni sog'lig'iga qanaqa ta'sir qilish mumkin va ayni cho'g' mana shu o'sib kelayotgan yosh avlodimizni, bolalarimizni qanaqa qilib o'zini topib olish, yo'lini topib olish, usullarini o'rganish bo'yicha ilmiy ishlarni olib bordim. Va mana shu jarayonda juda ko'p insonlar bilan uchrashdim. Juda ko'p usullarni, ham qadimgi, ham zamonaviysini o'rganib chiqdim. 4 yil oldin mana shu Nasiba opa bilan tanishib qolib, abr bahor san'ati bilan ilk bor tanishganman va o'shanda men juda katta hayajonda bo'ldim, chunki yaqinimni yo'qotganimdan keyin, otamni yo'qotganimdan keyin bilasizmi, olimga yordam berish juda ham qiyin. Uni hech narsa bilan hayratga solish qiyin. Kitob bilan ham sizni hech kim zabt qila olmas ekan. Juda ko'p kitob o'qigan, juda ko'p narsani bilganni hayratlantirish juda qiyin. O'shanda so'z bilan menga ta'sir qilmasligini bilgan qoldim, mana shu opa bilan uchrashib. Mana shu san'atni ko'rib, men ham rasm chizdim, bitta chizingchi deb. Keyin chizganimdan keyin meni holatimmi, ichki holatimmi, opa gapirib beryapti, siz qayerdan bilyapsiz ham. Mana chizdingiz-ku, chizdagi suviz aytyapti siz haqingizdagi, sizni holatingizni. Insonni holatini shundoq aks ekan, o'zingizni aksingiz ekan. Men shuni ko'rib so'z topa olmadim. Davomida bildimki, insonni sokinlashtirar ekan. Men boshida buni birinchi unchalik kirish olmadim, chunki juda hayotdagi mana bu past balandliklar bu biz insonni barchamizni fe'l-atvorimizga ta'sir qiladi. Shuning uchun hech bu san'atga biroz kirishim qiyin bo'ldi. Bitta men emas ekan, balki boshqa ustalar ham xuddi shunday, to kirishish uchun 2 yil vaqt ketar ekan.
juda ko'p ustalarda shunda bildim men mana shuni. Mana shu 2 yildan keyin o'zimda ham aynan shu bo'ldi. 2 yildan keyin men bu san'atga yana ham kirishni boshladim. Son 80% sudan iborat. Ko'p xalqlarda suv bilan muloqot degan tushuncha bor. Mana suvga gapirasiz, dardingizni, suvga qanaqangidir o'zingizni niyatlaringizni aytishingiz mumkin. Suvni ichdan oldin duolar o'qishadi ko'pchilik. Lekin suvni o'zi sizga nima deyapti? Uni ham gapi bormi sizga yo'qmi? Mana shu masala meni qiynardi. Chunki suvni ongli mavjudotligini qadimdan hatto mana shu zardushti vaqtlardan hamma bilgan, olov, suv, yer hammasi ongli mavjudotdi. Uni biz unsur deymiz. Inson o'zini anglash xohlasa shu san'atga kiradi deb. O'zingga ichingdagini topgin degani mana shu ekan. Inson o'zini topsagina haqiqatga erishadi. O'shanda o'zi komil bo'lgandan keyin, uyg'un bo'lgandan keyin boshqalarga mana shu uyg'unlikni ulashadi. Inson o'zi o'zgarsa, Boyazid Bastami aytgandek, demak, atrof olam ham o'zgaradi. Masalan, yurakni urishini EKG'da tasvir qilib beradi, to'g'rimi? Apparat. Ruhiyatni EKG'si deyman, mana shu. Bu men uchun juda katta bir kashfiyot bo'ldi. Ha, demak, bu narsani birinchi o'rinda psixologiyada ishlatish kerak. Bu san'atni butun dunyoda art terapiya qilib hamma joyda qo'llanilyapti. Kavkazda, o'sha Turkiyada, Yevropada juda keng qo'llaniladigan san'at Eronda. Lekin hammasi bitta nuqtaga kelishgan bu san'atni vatani Movarounnahr Buxoroda. Sanatı varoq bezagi uchun qo'llanilgan. Varoqni bezash uchun. U bezalgan varoq ustiga xattotlar xatini yozgan. Rassomlar rasm chizgan. Bu gullar 20-asrda qilina boshladi. Ungacha oddiy-oddiy gullar qilingan, oddiy-oddiy naqshlar qilingan. Qur'on, hadis kitoblarimizda ichki qism, farsaj qismi, ustki qismlari aynan shu bilan bezalgan. Mana shu qadimgi san'atimizni chuqur o'rganib, bilimlarni yig'ib, konferensiyalar o'tkazish kerakmi? Butun olimlarni yig'ish kerakmi? Men o'zim internetga kirib, bu san'at haqida ma'lumot qidirsam, bir kitob chiqdi nemis tilida ekan. Na o'zbek tilida, na rus tilida hech qanaqa kitob yo'q, hech qanaqa qo'llanma yo'q. Bu juda katta minus. Gollandiyadan kelgan bir olimni leksiyasida 5 soat Abr Bahor haqida eshitib o'tirdim. Qo'lyozmalar institutida. Begina odam kelib, 5 soat bizga o'rgatyapti nimaligini. Bundan 2 yil oldin Gollandiyadan Rekvinsin degan bir olim inson kelib, mana shu san'atni bir qancha davlatlarda o'rganib chiqqan. Turkiyada, Eronda, Hindistonda, Xitoyda o'rganib chiqib, shu xulosaga keldimki, bu abr san'ati morini san'at ekanligini dalillar bilan bizga keltirdi. Sharqshunoslik institutida to'g'risida 2 soat lektsiya o'qidilar. Albatta hammamiz mamnun bo'ldik. Shunchalik shu san'atni ilmiy asosda tasdiqlagani biz uchun juda quvonchli bo'ldi albatta. Thank you.
ko'ryapsiz, shogird tayyorlash qiyin. Bu axir o'zimiz uchun-ku. Agar o'zimiz o'yg'anmasak, kimdir chetdan kelib bizga yordam qo'lini cho'zmaydi. O'zimizda bor narsani nimaga ko'rsata olmaymiz? Nimaga bolalarimizga yetkazmaymiz? Mana hozir mamlan kelgan bir qizimiz Mohinurxon bular autizm bilan kasal bo'lgan bolalarni davolaydilar. Ular gapira olmaydi. Boshqa davlatlarda mana shu orqali mana shu bolada bo'lgan qo'rquvni chiqarib yo'q qilishadi. Vohimani, qo'rquvni va keyinchalik mana shu san'at orqali bolalarni yo'naltirishadi. Qazir kasbga o'zini ochishadi. Ochiladi, bola ochiladi. Bu jamiyat o'zgaradi degan. Bu butun jamiyatga ta'sir, bu butun kelajagimizga foydador. Men yaqinda ham bo'ldim o'sha Hunarmand uyushmasida. Ensiklopediya chiqargan hunarmandlar san'ati to'g'risida ikkita ensiklopediyasi bor. Afsuski, juda ham zo'r kuchli hunarmandlarimiz bor, ustalar bor. O'shularga atab kitoblar kerak. Bu bilasizmi, shunaqangi bizning o'sha ustalarimiz o'zini san'atini sevgan haqiqiy fidoi insonlarda ulardan juda katta pul topmasa hamki, o'sha ishlarini ushlab o'tiribdi. Avlodga qoldiraman debdi. Ularni tajribalarini, hayotini muhrlash kerak. Muhrlash kerak ular. Chetga ko'rsatishimiz kerak. Axir Amir Temur davrida bilasizmi, butun o'sha hunarmandlarni aslini yig'ib, shunday katta meroslar qoldirilgan. Nimaga biz uni o'qiydigan institutlarga kerak, uni o'quvchilarga, qiziquvchilarga kerak. Mana hozir mana o'zi abr san'atini misol uchun o'sha qo'lyozmalar institutida qolgan nusxalarini olib, ularni kataloglarini yaratsak, ko'rgazma, simpozium, konferensiyalar o'tkazdirsak, biladi bu o'zbek san'ati ekanligini. Jon deb butun dunyodagi abrchilar bu yerga kelishadi o'shani ko'rishga. Mana Ozarbayjonda bir dugonamiz o'sha abr bilan shug'ullanadi. Niyatim Buxoroga borish. Men o'rgandim abr san'atini deb shunaqangi ichi yonib yotibdi. Ko'ryapsan, bitta odam gapi. Gollandiyadan kelishdi mehmonlar. Ular mana shu biz mana shu abrchi ustalarni ko'rsatganimda qarangki, o'shalar aytayapti. 20 yildan beri biz ularni qidirib yurdik deyapti. Ko'ryapsizmi? Ma'lumot yo'q. Ishlash kerak. Biz endi qila olmaymiz. Biz bu ishni qilsak, bu ishimiz qolib ketadi. Juda ham bu nozik ish. Ko'plar sabr qila olmaydi bunga. Men ko'pgina hunarmandlar bilan ishlayman, aniga suhbat qilaman. Qanday shogirdlar desam, shogird topish oson emas deydilar. Unga sabr kerak, izlanish kerak. Hunarmand bor, ustoz bor. Qachon hunarmand ustoz darajasiga yetadi? Mana qarang. Hunarmand bu kunlik ehtiyojlarimizni chiqaradigan insonlarni hunarmand deymiz. Ustalar bu usta degani o'sha qilgan ishini san'at darajasiga chiqardimi? Ustasi, o'zi shuning ustasi bo'ladi. Meni bir taklifim bor, bir ilmiy anjuman qilsak. Butun dunyodan hamma Amir Bahor bilan shug'ullanadigan mutaxassislarni chaqirib, ular bilan bir katta anjuman qilib, keyinchalik kataloglar va o'quv qo'llanmalarini tayyorlash kerak. Chunki shogird tayyorlash uchun o'quv qo'llanma kerak. Mana shogirdlarimiz bilan rassom, xattotlar bilan birga ishlayapmiz. Bu san'at oldinlari xon saroylarida ularni ko'magi bilan rivojlangan. Biz hozir o'zimiz ishlayapmiz. Agarda yordam bo'lganda, talabga javob beradigan o'quv xonalari bilan ta'minlanganda, yana ham ko'proq yutuqqa erishar edik. Prezident farmoni bilan mana shu Amir Bahor san'atini rivojlantirish uchun joy bering deb yozganimizda mana shu yerdan prezidentimiz qarangki, shu yo'qolib ketayotgan san'atni rivojlantirsin, tiklasin deb mana shu yerdan joy ajratildi. Shunchalik biz ishlab turishimizga ham mana shunaqa imkoniyat bo'lganidan xursandmiz. Qolgani ham bular asosda.
Hozirgi kunda internet, kompyuter rivojlangan vaqtda kitobga o'tkazish juda qiyin bo'lyapti bolalarga. Va internet orqali berilayotgan salbiy ma'lumotlarni chegaralash qiyin bo'lyapti. Qanaq qilib ularni saqlash mumkin? Mana shu joyda, mana shu san'at bu butun o'sha viruslarni zob tashlaydi. Buni antivirus deyman. Mana shu orqali kirgan har xil yomon informatsiyalar o'zingiz bilmagan holda kirib qolishi mumkin. Yomon filmlarda juda ko'p agressiv filmlar ko'rishyapti. Ana o'shalarni hatto olib uyg'unlashtirayotganini ko'ryapman. Shuning uchun bu san'atni hozir birinchi masala deb qabul qilishimiz kerak, bolalarni mana shu sog'lig'i uchun ham. Va menga buni juda ham yoqqani go'zallik bilan juda chambarchas bog'liq. Nima qilsangiz ham juda go'zal chiqadi. Insonda qalb ochiladi, quvonch paydo bo'ladi. Professor Ubaydulla Uvatovga ko'rsatganimizda Islom universitetida yosh bolaga o'xshab quvonib, yugurib kimgalargadir ko'rsataman deb mana shunaqa quvonib ketdilar. Men unaqa quvonchni hali ko'rganim yo'q edim. 80 ga kirgan odamda mana shunaqa bolada beg'uborlik paydo bo'lar ekan. Sizlarga hozir gul chizib beryapman. Mana hozir suvda qaynab ko'rib turaman. Demak, mana bir safar qilgan ishingizni boshqa safar takrorlasangiz, u suvga narsa chiqmaydi. To'g'rimi? Mana mana shu rasmni o'zi qog'ozimiz oddiy qog'ozmi? Bu turk qog'ozi, oddiy qog'ozga ham olinadi, faqat qalin qog'oz bo'lmasa bo'ldi. Shunaqangi. Abr san'atim musiqa yo'q. Albatta, shunaqa musiqiy san'at deyiladi. Kuy chalganingizda sizga yoqimli bo'lishi uchun o'sha notalarni bilib chalishingiz kerak. Bu yerda ham o'sha sizga yoqimli chiqish uchun o'sha past balandini o'rganish kerak. Birdaniga bunday chiqishi qiyin. Men masalan o'zim ham bir necha bor chizganimda birdan yaxshi chiqishi qiyin uni. Bir xil paytda chiqib qoladi. U kayfiyatimizga ham bog'liq, ob-havoga ham bog'liq. Aynan ob-havoga bog'liqligi abr bahor deyiladi. Bahor paytida aynan mana bu havo juda ham bir boshqacha bo'ladi bahor paytida. Aynan o'sha paytda bu suvni darajasi o'sha talabni beradi. Issiqda umuman chizib bo'lmaydi. Shuning uchun ham issiq paytda yoz oylarida bu salonlar yopiladi, abr salonlari chizilmaydi. Faqat mana shu salqin paytda chiziladi. Chunki bo'yoqlar erib, istagan narsamizni ola olmaymiz. San'atda sevish kerak ekan. Buyoqda faqatgina san'at asari yaratilmasdan siz o'zingizni ham qaytadan yaratar ekansiz-da. Hunar ichida hayot deymiz, o'sha hunarni ichiga kirib o'zimizni hayotimiz ham o'zgarib boshlar ekan-da. Misol uchun bitta yog'ochdan kimdir uni o'tinga sarflaydi. Yo'q bo'lib ketadi, kul bo'ladi. Kimdir undan bir san'at asari bo'lib tarixda qolib ketadi. Insoniyat ham xuddi shunday. Tug'ilganda oq varoqdek. Uni o'qitsangiz, o'rgatsangiz, undan bir buyuk bir san'at asari bo'ladi. Agar u qarovsiz qolsa nima bo'ladi? Xuddi o'sha yo kulga aylangan o'tin kabi bo'lib qoladi. Shuning uchun ana shu bola tarbiyasida inson farzandga juda ham qattiq e'tibor berilgan. Hunar o'rgat, ilm o'rgat deydi. Uchta vazifa turibdi. Chiroyli ism qo'yish, hunar o'rgatish, ilm o'rgatish. O'shandagina bu inson haqiqiy o'sha komil insonlarga yetishga biz yordam beramiz.